Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi darsimizda so'zlar tarkibidagi shu ostki qator deb ataluvchi qismlarni surish usulida topish imkonini beruvchi Rabin-Karp algoritmi haqida gaplashamiz. Umuman olganda, demak, Rabin hamda Karp haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, har ikki olim shu matematika, informatika sohasida juda ham o'zini ko'plab ishlari bilan mana shu algoritm sohasiga, algoritm yo'nalishiga hissasini qo'shgan olimlar hisoblanadi. Ayniqsa Richard Manning Karp 10 dan ortiq, demak, ilmiy mukofotlarni egasi hisoblanadi. Mikhail Ozer Rabin esa Turing mukofotining sovrindori hisoblanadi. Rabin-Karp algoritmi, demak, 1987 yilda Michael Rabin hamda Richard Karp tomonidan ishlab chiqilgan algoritm hisoblanib, bu algoritm, demak, bir qator yoki bir matn tarkibidagi bir shablon sifatidagi ost qatorni qidirish vazifasini bajaradi. Bunda algoritm, demak, hashlash funksiyasidan foydalanadi. Algoritm amalda, demak, o'sha yagona bir ko'rinishga ega bo'lgan shablonlarni qidirish holatlarda juda ham kam qo'llanadi, lekin nazariy jihatdan hamda samaradorlik jihatdan juda ham muhim bo'lgan algoritmlardan biri hisoblanadi. Uzunligi n'ga teng bo'lgan matn tarkibidan, demak, uzunligi m'ga teng bo'lgan shablonni qidirish vaqti o'sha o'rta shu eng yaxshi vaqti deyarli o'ga teng. Bu degani, demak, ko'proq shu matematik analiz yoki sonlar nazariyasi, kombinatorikada ishlatiladi, ya'ni asimptotika, ya'ni cheksiz kichik deyarli nolga teng bo'lgan sonni bildiradi. Bu degani mana shu algoritm yordamida bajariladigan, demak, izlashga ketadigan vaqt haddan tashqari kichik hisoblanadi. Yomon holatda esa, ya'ni algoritm samara bermagan holatda, uning samaradorligi ham xuddi mana shu O, ya'ni cheksiz nolga teng. Xuddi mana shu sababga ko'ra odatda amalni juda ham keng qo'llanmaydi. Topilgan o'sha berilgan shablon asosida topilgan natijalar ba'zan, demak, o'sha real qidirilayotgan natijalarga mos kelmasligiga yo'l qo'yiladigan holatlarda mana shu Rabin-Karp algoritmi, demak, ana shu aytilgan kafolatlangan vaqt ichida ishlashi hamda natijasini o'sha to'liqligicha ko'rsata olishi mumkin bo'ladi. Lekin, demak, hash funksiyani juda ham optimal tanlash kerak bo'ladi. Hash funksiya, demak, o'z navbatida qanchalik optimal tanlanishiga qarab turib, o'sha yo'l qo'yilayotgan xatolik ham juda ham kichik bo'lishi mumkin, ya'ni bu holatda funksiyaning algoritmning samaradorligi oldida yo'l qo'yilayotgan xatoliklarga qo'poqlayotganda ko'z yumish mumkin bo'ladi. Algoritmning unikal bo'lgan bir o'ziga xos xususiyatlardan biri shuki, qiymati k'ga teng bo'lgan o'sha ixtiyoriy sondagi qatorlardan, demak, uzunligi bir xil bo'lgan shablonlarni topish vaqti o'rtacha olinadigan bo'lsa, ya'ni yana o'sha hash funksiyasini to'g'ri tanlangan holatda
k'ning qiymatiga bog'liq bo'lmagan holatda doimo bir xil, ya'ni k'ning eng kichik qiymatidan tortib toki o'sha eng katta qiymatigacha bo'lgan holatda algoritm uchun vaqt masalasi muammo emas. Rabin-Karp algoritmi qo'llanadigan juda ham keng qo'llanadigan dasturlardan, demak antiplagiatga tekshiruvchi dasturlarni keltirishimiz mumkin. Masalan, talaba aytaylik qandaydir bir so'zni yozadigan bo'lsa, ana shu so'zni minglab, millionlab internetdagi ma'lumotlar ichidan o'sha arzimagan qandaydir sekundlar ichida, arzimagan qandaydir vaqtlar ichida topib berish imkoniyatiga ega. Qidirlayotgan o'sha talaba kiritgan hamda qadrlayotgan so'zlarni demak topish uchun internetda haddan tashqari ko'p ma'lumotlar bor ekanligini hisobga oladigan bo'lsak, aynan Rabin-Karp algoritmidan boshqa algoritmlar bu holatda samaradorlik jihatdan juda ham past, buni oldida har qanday o'zini afzalligini yo'qotadi. Demak, aytib o'tganimda algoritmning asosiy vazifasi uzunligi m ga teng bo'lgan o'sha qatordagi uzunligi n ga teng bo'lgan образец yoki shablon yoki ostki qator deymiz, mana shu qatorni qidirish hisoblanadi. Mana bu ko'rib turganingiz algoritm, demak o'sha eng sodda algoritmlardan biri hisoblanadi mana shu masalani yechish uchun. Lekin bu algoritm shu amalda juda ko'p holatlarda samarali ishlagani bilan, lekin tasavvur qilamiz, 10 mingta aytaylik belgidan iborat bo'lgan qatorni ichidan A'ni qidirayotgan bo'lsa, tasavvur qilamiz o'sha A'dan keyin qandaydir B, S harflari keladigan bo'lsin. Mana shu katta hajmli ma'lumotni ichidan qandaydir kichik bir shablon asosida ma'lumot qidirayotgan paytda bu algoritm juda ham samarasiz hisoblanadi. Bu Karp algoritmi emas, Rabin-Karp algoritmi emas. Bu holatda eng katta vaqt, ya'ni o'sha cheksizlikka qarab ketgan vaqt sarflanishiga to'g'ri keladi. Bu holatda demak Knut Morris Pratt algoritmi nomli algoritm mavjud. Ana shu algoritm vaqtni ancha tejay oladi. Rabin Karp algoritmi o'sha matndagi ost qatorlarni qidirishda hash funksiyalaridan foydalanish orqali ma'lumotni qidirish jarayonini tezlashtirishga harakat qiladi. Hash funksiya deganda har bir qatordagi o'sha ma'lumotni sonli ko'rinishga aylantirib beruvchi, bu sonli ko'rinishimiz hash qiymat deb ataladi, aylantirib beruvchi funksiya hisoblanadi. Masalan, qatordagi qandaydir bir salom degan so'zning hashi 5 ga teng deb olinadigan bo'lsa, algoritm aynan mana shu faktdan foydalanadi. Ya'ni qatordagi ikkita shablon, ikkita so'z o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa, demak uning hashlari ham o'zaro teng degan g'oya asosida ishlaydi. Ya'ni biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa shuki, o'sha qidirlayotgan ost qatorni hash qiymatini topish kerak bo'ladi avvalo, hamda butun bir matndan yoki butun bir ma'lumotlardan hash qiymati aynan mana shu biz qidirayotgan ost qatorning hash qiymatiga teng bo'lgan joylarni topish kerak bo'ladi xolos. Lekin buni ham o'ziga yarasha salbiy tomoni bor, ya'ni katta hajmdagi matnlarda hash qiymatlari o'zaro teng bo'lgan
umuman boshqa demak shablonlar yoki ost qatorlar mavjud bo'lishi mumkin. Bu holatda algoritm ishi natijasida aslida biz qidirayotgan shablonga to'g'ri kelmaydigan yuzlab, minglab aytaylik noto'g'ri ma'lumotlar chiqishi mumkin. Bu holatda agar o'sha xatoliklarga yo'l qo'yish mumkin bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'sha haligi aytganimiz antiplagiat dasturida o'sha qidirilayotgan so'zga nisbatan aytaylik 100 ta ma'lumot topildi, ana shu ma'lumotdan 10 tasi to'g'ri kelmasligi mumkin. Ya'ni hash teng mana shu biz qidirayotgan so'zga teng bo'lgan asli boshqa bir so'zlarni qidirib topgan bo'lish ehtimoli bor. Bu juda ham yomon natija emas, chunki bu 100 ta ma'lumotni aytaylik millionlab saytlardan, millionlab manbalardan qidirib topgan bo'ladi. Mana shu holatlar yoki Google o'xshagan bir qidiruv tizimlari yordamida o'sha biz o'zimizga kerakli bo'lgan ma'lumotni millionlab ma'lumotlar ichidan qidirayotgan vaqtimizda aytaylik 10 foizlik xatolik juda ham katta xatolik hisoblanmaydi. To'g'ri, mana shu xatolikni ham oldini olish mumkin. Ya'ni ana shu funksiya yordamida heshlarni solishtirish natijasida topilgan so'zlarni keyinchalik shablon so'ziga belgima belgi har bitta belgisini solishtirib chiqish imkoni ham mavjud. Lekin bunda ayniqsa agar so'zning uzunligi yoki matn uzunligi katta bo'ladigan bo'lsa, Robin Karp algoritmi o'zini demak tezkorlik xususiyatini yo'qotib qo'yadi va o'z navbatida bu uning samaradorligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Masalan, mana bu keltirilgan shu Robin Karp algoritmida demak hash funksiyasidan foydalanilgan. Bu holatda ikkinchi, uchinchi va oltinchi qatorlar demak bajarilish uchun demak o'zi alohida alohida o'sha qo'shimcha vaqt talab qiladi. Lekin ikkinchi va uchinchi qatordagi kodlar faqat bir marta bajariladi. Ya'ni oltinchi qator esa faqat o'sha hash qiymatlar o'zaro bir-biriga mos kelib qolgan, to'g'ri kelib qolganda ishga tushadi. Bu ham juda ham ko'p bo'lmaydi, kamdan kam holatlarda amalga oshiriladi. Beshinchi qator esa demak n marta bajariladi, lekin har safar o'sha bir xil vaqt sarflaydi xolos. Bu funksiyadan demak bu algoritmni ishlatishdagi kamchiliklardan yana bittasi bu hash qiymatlarning demak qayta hisoblanishi bilan bog'liq muammo bo'lib, eng sodda o'sha hisob kitob jarayonida shablon matnning demak hash qiymatlari har bir siklda ma'lum bir shu miqdordagi juda ham kichik bo'lgan vaqtni sarflaydi, hamda ularni umumiysi oxir oqibat eng sodda algoritmlarni bajarilishi uchun ketgan vaqtga teng bo'lib qoladi. Bu muammoni hal qilish usullardan biri shuki, bunda HS o'zgaruvchisi demak o'sha avvaldan o'sha ost qatorning hash qiymatini o'zida saqlab turibdi degan variant g'oya olg'a suriladi. Agar uning o'sha dastlabki hash qiymati keyingi hash qiymatni hisoblashda demak foydalaniladigan bo'lsa, bu qandaydir bir ma'lum bir doimiy o'sha vaqt oralig'ida amalga oshiriladi. Bu holatda demak bu muammoni hal qilindi deb hisoblash mumkin. Robin Karp algoritmining o'sha samaradorligini bir kaliti sifatida o'sha o'zaro aytaylik noto'g'ri natijalarning haddan tashqari kichik ekanligi hamda hash qiymatlarini hisoblashdagi bir yuqori samaradorlik rol o'ynaydi. Robin va Karp
mana shunda hash funksiya sifatida polinomial hash nomli demak funksiyani taklif etishadi. Mana shu funksiya demak ekraningizda hozir ko'rinib turibdi. Bu yerda q qandaydir bir oddiy son, x esa 0 dan toki q minus 1 gacha bo'lgan oraliqdagi son. Polinomial hashning demak ketma-ket qatorlar shundagi shu hash qiymatlari quyidagicha hisoblanadi. Ya'ni mana shu keltirilgan funksiya yordamida. Yomon natijalarga erishilgan holat, ya'ni o'sha ruschasiga в худшем случае deydi. Mana shu holatlarda Rabin-Karp algoritmi, aytaylik Knut Morris Pratt yoki Boer-Mur kabi algoritmlarga nisbatan demak ancha yomon bo'lgani bilan bu algoritmni demak namunalarni qidirishda sarflanadigan vaqt, demak chizig'li vaqt sarflovchi algoritm sifatida foydalanish mumkin. Agar biz ixtiyoriy kattalikdagi katta hajmdagi ma'lumotlar ichidan qandaydir bir xil qiymatga ega, bir xil uzunlikka ega bo'lgan kata shablonlarni topishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, Rabin Karp algoritmini ozgina o'zgartirish orqali buning uchun demak hash tablitsadan foydalanish kerak bo'ladi yoki o'sha berilgan qatorning hash qiymati namunalardagi hash qiymatlariga mos keladigan ekanligini bir tekshirish imkonini beruvchi bir ixtiyoriy bir struktura ma'lumotlar omboridan foydalanish mumkin bo'ladi. Va bu holatda mana shu quyidagi algoritmda demak yozish mumkin bo'ladi. Boshqa algoritmlar aytaylik yagona bir ost qatorni qandaydir n vaqtda topish mumkin bo'ladigan bo'lsa, kata demak shablonni topish uchun k ko'paygan n ta vaqt sarflashiga to'g'ri keladi. Mana shunday demak optimal tarzda modifikatsiyalangan Rabin Karp algoritmi esa xuddi shu vazifani n plus k vaqt ichida bemalol amalga oshirishi mumkin. Chunki topilgan demak ost qator natijalarni demak heshimni tekshirishga mo'ljallangan jadvaldan o'sha mavjud hash qiymatlarni o'zaro solishtirib chiqishga arzimagan o'sha aytaylik bir-birlikka teng bo'lgan vaqt sarflanadi xolos. Amalda bunda bu algoritm demak o'zining nisbatan soddaligi hamda tezligi bilan Ahokrasik o'sha mashhur Ahokrasik modeliga nisbatan algoritmga nisbatan kerak bo'lsa yuqoriroq samaradorlikka erishish imkonini beradi. Demak, shuning bilan Rabin Karp algoritmining demak mazmuni bilan tanishtirishga mo'ljallangan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga vazifa bo'ladi, demak, ost qatorlarni qidirishga mo'ljallangan boshqa mashhur algoritmlar, misol uchun Boer-Mur algoritmi, Boer-Mur Horsbull algoritmi yoki Knut Morris Pratt algoritmi yoki prefix funksiya, z funksiya, mana shularni yoki hali aytganimizdek Ahokrasik algoritmi, mana shularni hammasini demak internetdan yoki taklif etilgan o'sha adabiyotlardan o'qib o'zaro solishtirgan holda ularni demak ijobiy hamda salbiy tomonlarini ko'rib chiqishingiz lozim bo'ladi va amaliy darslarda ana shu olgan bilimlaringizdan foydalangan holatda topshiriqlarga javoblar yozishingiz
kerak bo'ladi. Shuning bilan demak, darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.